Muhim QSL, umalaslar. Bugungi videomizda biz o'sha qishloqda sarguzashtlar o'ynaymiz. Hozir biz okey, mana hozir biz o'sha do'stlar, mana millioner ko'chib kelgan. Do'stlar, o'zinglar bilasizlar, millionerni juda unaqa qaranglar, mana millioner bu. What the fuck? Endiga ko'chib kelganda millionerlar kelaveradi-da, men ko'chgan qishloqqa. O, короче, do'stlar, alo. Mayli, buni obsidian menda nima qilyapti? Buni yo'q yuboramiz, bizaga obsidian kerak emas. What the fuck? What the hell? Hozir bitta taqillatib ko'raymi? Давайте, hozir bitta taqillatib ko'raman. Eshik ochilib ketdi. Ha, mana texnologiya. Taq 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 taq. Taq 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 taq. Taq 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 taq. Hech kim yo'q. What the fuck? Yotoqxonani qaranglar. What the fuck? Ovqatlanish joylarini qaranglar. What the fuck? Voy, 3ta izumrud. Uxladingiz, brat. Hi-hi. Boy ketib qolibdi. Do'stlar, nomeri bor edi menda. Alo. Ha, qalaysan? Siz boymisiz? Ha. Ko'chib ketdingizmi? Yo'q, men Fransiyaga ketganimda aylanishgami? Ha. Mayli qo'ydim. Ha, aylanishga ketdi. Okey, do'stlar, o'tgancha do'stlar, hozir bitta do'stim menga aytgandi, qo'ng'iroq qilib chaqirasiz va o'shanda sizga 5 ta sandiq beradi va 5 ta sandiqdan bittalarini tosh, bittalarini cho'p, ish qilib shunaqa bittalarida pul chiqadi, shunaqa bo'ladi-da, короче. Qani hozir bitta chaqirib ko'ramiz. Okey, chaqiramiz. Alo, siz qilganmidingiz o'sha? Ha, men o'sha zakaz etgan odamman. Zakazingiz keldi, kartadan tashlab yuboring. Nechta? 64 ta izumrud. Xo'p, mayli, ozginadan keyin tashlab yuboraman. Yo'q, mana kartamda bor ekan. Mana tashladim. Rahmat, tashladingiz. Okey, ana 5 ta sandiq. O'shandan bittasi omadli, bittalarimda o kaska normalni, mana kaska mana zo'r o'tiribdi-yu mana. Uhu, mana bu boy yoqmayapti-da, короче. Men bu boyni yoqmayapti-da, короче. O, olmas. No, bu hozir mana shunaqa qilsak, хорош, yo, хорош, lekin хорош. Biza o'si bo'ladi albatta. Ana, what the fuck? Bu ugu, what the fuck? Mana hisob qo'yamiz. Va mana ham hisob qo'yamiz. Endi buni, oh, come on. Men buni hisob qo'yaylik. Shuqdan headshot. Bittada o'ldirdim. Shuqdan oynasini sindiraman hozir. Nima o'shiringa yo'q. Nima o'shiringa yo'q. To'xta. Nima o'shiringa yo'q. Bye. Bismillahirrohmanirrohim. What the fuck, damn, bro? What the fuck, do'stlar? What the fuck? Okey, хорош lekin. Хорош. Hozir merga aytamanda va kreativ bo'lamiz. Buni solib chiqish azob bo'ladi-yu. Okey, bo'ldi. To'xta. Bu ikkita toshni olamiz va ana bo'ldi. What the fuck? Mana hammasini terib oldim. Endi bittasida ham narsa yo'q. Hozir endi esa yo'q, bilan kelmagandir. Ha, menda axir shuncha pulim bor-u. Kreativ sotib olaman hozir. Merga telefon qilayda, okey. Okey, bo'ldi. Уже yarmi bo'lib tashladim mana. Almozni uy mana. Okey, lekin no zo'r bo'lib chiqdi-yu mana. Zo'r. Hozir bitta qishloq lekin maqtan edi. Qishloqqa to'xta, qarang, men ko'tarilib ketdim. Qalaysan, ha? Bitcoin nima qilyapsan? O, qo'lingni oldim bloklarni kreativapsanmi? Da, men ukam. Men senga anavi qilaman sovg'a. O, rahmat lekin. O, easy rahmat. Men olmaz ham qolib ketmasin, okey? Ko'tarilib ketgandan keyin shunday bo'ladi-da. Mayli bo'ladi, o'rachkam. Ko'tarilib ketdi-yu, bizadan bir kreativdan olaveramiz biza. Okey, bo'ldi. Hozir biza what the fuck damn, bro. Hozir biza короче minoraga chiqamiz-da. Hozir ko'rsataman. Nice. Mana shu to'xtanglar, uch burchakka qo'yib yuborayman. Voy, mana kelam. Hozir biza kelinga bitta zo'r narsa keliyor. Buni portlatib yuborsam men omin bo'laman-u. Okey, хорош. Хорош. Har kuni menga mana shu orol yoqmasi. Okey, bu orolni tinkiga portlatib tashlaymiz, tinkiga to'ldiramiz. Olgan yerda mendan ham ko'p puli bor buni. O'zinglar ham bilasizlar. Okey, хорош. Do'stlar, kanalda albatta 100% qilib 99% odam bizlardan obuna bo'lmasdan ko'rar ekan. Shuning uchun ham albatta kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'ldi. Portladi, o'zi portladi. What the fuck, Minecraft qotdi. Hech narsa bo'lmadi demoqchi edim. What the fuck, zo'r bo'ldi-yu. Albatta hammaga xayr bola. Sizlar bilan Mikka bo'ldim bola. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Albatta mana shu videoga 1000 ta like yozsanglar, 1000 ta emas, 10 ta like yozsanglar, sizlarga konkurs ochaman. Olg'a, let's go. Telegram ochaman, 10-15 ta like qilib bersanglar mana shu videoni. Hammaga xayr.